Muhterem cemaat, eminimiz ki aramızda giyohvandlikka moyil kişiler yok. Biz ushbu ma'lumotlarni eslatishimizdan maqsad jamiyatimizda xususan yoshlarimiz orasida uchrayotgan ushbu illatlardan ogoh bo'lishlikdir. Shuningdek, chirkin va harom narsalar savdosi bilan tez boyib bo'lib ketayotgan insonlarni ogohlantirishdir. Agar shu yo'lga kirgan bo'lsalar, tezda ular bu yo'lni to'xtatsinlar da Alloh taologa tavba qilsinlar. Va shu bilan bir qatorda har qanday mu'min musulmon bu holatni eshitib, ko'rib qaytarsin deya eslatyapmiz. Zotan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislarida "Man ra'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati' fa bil lisanihi." Sizlardan kimda kim munkar, yomon ishni ko'rsa, uni qo'li bilan o'zgartirsin. Agar unga qodir bo'lmasa, tili bilan qaytarsin deb hadisda bayon qilinadi. Demak, ushbu hadis sharifga binoan giyohvandlikka qarshi kurash hammamizning burchimizdir. Bu qabih ishni bilgach, o'zini, oilasini, yaqinlarini, butun insoniyatni va kelajak avlodlarini o'ylagan har bir kishi harom va gunoh ishlarga qarshi faol bo'lishi zarurdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladiki, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ezgulik va taqvo yo'lida hamkorlik qilingiz. Gunoh va adovat yo'lida hamkorlik qilmangiz. Allohdan qo'rqingiz, albatta Alloh azobi qattiq zotdir. Demak, bugun giyohvandlik sotilishida kim yordam berayotgan bo'lsa, sheriklikda barobar. Kim bugun mast qiladigan ichimlik ichishlikda sotiladigan joyiga sherik bo'lsa, gunohda barobar. Men sotmayapman-ku demasin, yo'lini qilib berayotgan bo'lsa gunohkor bo'ladi. Tavba qilsin, boshqa yo'l topsin, boshqa tijorat topsin. Ana shu ma'noda Alloh taolo aytayaptiki, taqvo va ezgulik yo'lida hamkorlik qiling. Siz uni yaxshilikka chaqiring, yaxshilikka o'rgatib qo'ying, lekin zinhor va zinhor gunoh va adovat yo'lida hamkorlik qilmang, sherik bo'lmang, yo'l ochib bermang. Hatto bugun kimda kim do'konini shu mas qiladigan ichimlik ichiga do'konga sotilishiga do'konini arendaga bersa gunohda sherik. Ochig'ini aytamiz. Aytinglar. Kim do'konini shu narsani fisq fasodni buzilishiga bergan bo'lsa yoki tungi klublarga bergan bo'lsa gunohda sherik. Bolasini bunaqa boqmasin. Uyiga unaqa pul olib kelmasin. Mayli kuniga osh yemasin, haftasida bir yesin. Mayli haftasida yemasin, oyda bir yesin. Lekin bu yo'l bilan yemasin. Bu yo'l bilan boy bo'lish xohlamasin. Bu bizni do'stligimiz. Ko'ra olmasligimiz emas, do'stligimiz. Zotan qiyomatda hali so'ralamiz. Aytmagansiz deb biz ko'p gaplarni aytmaymiz. Lekin bugun mavzu shu bo'lgani uchun aytayapman. Azizlar, yeringizni berasizmi, mashinangizni berasizmi, joyingizni berasizmi, pulingizni berasizmi, bilib qo'ying, sheriksiz. Deb o'shalarga ayting, sizlarga aytmayman bu gapni. Shunday ekan, doimo o'zgalar foydasiga harakat qilaylik, zotan qiyomatda har bir amalimizdan so'ralamiz.